Assalomu alaykum barchaga. O'zbekistondagi ko'pchilik yurtdoshlarimiz Koreyada telefon narxlari nisbatan ancha arzon degan fikrda bo'lishadi. Xo'sh, bu fikr qanchalik to'g'ri? Keling, shuni hozirgi videoda tekshirib ko'ramiz. To'g'ridan-to'g'ri birorta Apple do'konlariga tashrif buyuramiz hamda u yerdagi kompyuter, planshet va telefon narxlari bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Va olgan xulosalarimizdan o'zingiz O'zbekistondagi narxlarni bilan solishtirib ko'rib, o'zingizga kerakli xulosani chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Qani bo'lmasam boshladik. Mana quyidagi do'kon Willis do'koni ekan. U aynan o'sha ofitsialni Apple mahsulotlarini sotuvchi do'konlardan biri. Xo'sh, mana quyida ko'rib turgan devaysingiz bu Apple MacBook Pro hisoblanadi. U 13 duyumli 2020 yilda chiqqan versiyasi, ya'ni eng oxirgi rusumidagi MacBook 13. Va mana bu yerda uning narxlari bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Boshlang'ich narxi 1,720,000 won'dan boshlanadi ekan va uning turli xil versiyalari ham mavjud. Ya'ni 256 GB'lik shu narxda bo'ladigan bo'lsa, 512 GB'lik versiyasi 1,990,000 won ekan. Xo'sh, keyingi devaysimiz bu Apple MacBook Pro 16. Bu 16 düğümli, anchagina nisbatan kattaroq hamda kuchli konfiguratsiyaga ega bo'lgan MacBook device. Xo'sh, uning boshlang'ich narxi 3,190,000 won'dan boshlanar ekan. Bu uning 16 GB RAM'ga hamda 512 GB SSD'ga ega bo'lgan versiyasi hamda u 3,190,000 won'dan boshlanish bilan birga Radeon Pro 5300M grafikiga ega va undan kuchliroq versiyasi o'sha 1 TB'lik hamda 5500M versiya grafikiga ega bo'lgan Apple mahsuloti esa 3,690,000 won'ni tashkil qilar ekan. Undan keyingi mana bu mahsulotimiz bu Apple Air nisbatan ancha arzon student bob talabalar bob mahsulot. Uning narxi mana MacBook Air bu 2020 yilda chiqqan eng oxirgi versiyasi bu ham boshlang'ich narxi 1,320,000 won. Ya'ni 256 GB'lik xuddi shunaqa 512 GB'lik SSD'ga ega bo'lgan versiyasi esa 1,720,000 won ekan. Ularning texnik ko'rinishlariga to'laligicha to'xtalib o'tmayapmiz, sababi bularni o'zingiz ham internetdan bilib olishingiz mumkin. Mana bu ham Apple Air, faqat shunchaki boshqa ranglarda. Bu shu kumush rangda, bundan keyingisi esa gold, ya'ni tilda rangda. Xo'p, undan tashqari mana bu yerda ikkita desktop shaklidagi Apple mahsulotlari mavjud. Biri 20, adashmasam, necha duyumlik? 27 duyumlik varianti, ikkinchisi 21 duyumlik varianti. Ammo 27 duyumlik varianti 5K, ya'ni 5K ekranga ega. Anchagina yorqin ranglarni beradi unda kino ko'rayotgan vaqtingiz misol uchun. Xo'sh, uning ham turli xil konfiguratsiyalari mavjud. Birinchisi 2,320,000 wonligi 1 TB hamda 2,570,000 wonligi xuddi shu texnikaga o'xshab ketadi, ammo ularning protsessori nisbatan kuchliroq bo'lgan bo'lsangiz, mana 3 GHz bo'ladigan bo'lsa, bunisi 3.1 GHzdan 6 ta yadrni, ya'ni o'sha, yana nima deydi, 6 ta toshga ega. Uning eng qimmat versiyasi esa 3.7 GHzga ega hamda 2 TB Fusion drive'ga ega, ya'ni SSD'dan ko'ra nisbatan sekinroq bo'lgan mahsulot. Uning narxi esa 2,950,000, ya'ni eng yuqori versiyasidan biri 2,950,000 ekan. Xo'sh, aynan bu degani bu mahsulotning eng oxirgi versiyasi degani emas, shu do'kondagi eng oxirgi versiyasi desak bo'laveradi. Xo'sh, undan keyingisi mana kichikroq bo'lgan 21 duyumli mahsulotimiz bu iMac. Boshlang'ich narxi 1,440,000 won, nisbatan arzonroq. Shuning uchun ham uning texnik xususiyatlari nisbatan hozirgi ko'rib o'tgan bu devaysimizdan ko'ra sal pastroq. Xo'sh, undan keyin mana iPhone'lar. Bu iPhone 11 Pro versiyasi. Pro versiyasining narxi, boshlang'ich narxi 1,390,000 won'dan boshlanadi. Bu 64 GB'ligi, 256 GB'ligi
1,600,000 won, 512 GB esa 1,870,000 won ekan. Xo'sh, keyingisi bu iPhone 11 ning o'zi. Uning narxi 990,000 won boshlanar ekan, 16 GB, 128 GB, 1,060,000 won, 256 GB esa 1,200,000 wonni tashkil qilar ekan. Bu esa oxirgi chiqqan iPhone'lardan biri bu ham, iPhone SE yoki bo'lmasam iPhone SE 2 deb ham atashadi. iPhone 7, 8 ga juda ham o'xshab ketadigan telefon bu ham. Uning boshlanish narxi 550,000 won ekan. 128 GB esa 620,000 won, 256 GB 760,000 won ekan. Xo'sh, mana bu yerda Apple Watch'lar, ya'ni o'sha Apple soatlari eng oxirgi 5-chi versiyasi. Albatta ular ikki qismga bo'lingan, ya'ni 44 düğümli hamda 44 düğümli emas, 44 inchlik hamda 40 inchlik hisoblanadi ular. Mana bu yerda ko'rib o'tishingiz mumkin, 40 mm'lik, ya'ni 41 44 mm'lik versiyalarini. Boshlanish narxi 40 mm kichikrog'i 539,000 wondan, 44 mm'lik esa 580,000 wondan boshlanar ekan va ular sekinlik bilan o'sha texnik xususiyatlarga qarab sekinlik bilan ular narxi ham ko'tarilib boraveradi. Undan tashqari Apple Watch'larning 3-chi seriyasi ham sotilyapti. Ular nisbatan ancha arzonroq. Ya'ni 260,000 won hamda 300,000 wondan boshlanar ekan. Bularning barchasi 1 yillik kafolatga ega bo'lgan mahsulotlar. Quyida esa AirPods Pro 329,000 won hamda AirPods 200,000 won. Va mana bu yerda ko'rib turganingiz 12 düğümlik iPad Pro 12.9 aniqrog'i. Uning boshlanish narxi 1,300,000 wondan boshlanar ekan. Ko'rishingiz mumkinki, ular sekinlik bilan narxlari har xil ko'tarilib boraveradi. 128, 256, 1 terabayt shunga qarab, hamda ularning Wi-Fi versiyasi, hamda Wi-Fi va data versiyalari ham shunga qarab ko'payib boraveradi. Mana bu yerda esa pastda qo'yilgan narxlar, bu 160,000 Apple Pencil, ya'ni mana bu Apple'ning qalami, u bilan juda ham chiroyli rasmlar chizishingiz mumkin. Demak, Apple Pencil'ning boshlanish narxi 165,000. Mana bu Magic Keyboard deydi, ya'ni o'sha klaviaturaning narxi esa 449,000 won. Smart Keyboard esa 259,000 won ekan. Smart Keyboard mana bunaqa shaklda bo'ladi. Unda mousepad bo'lmaydi. Bu esa iPad Air. Uning boshlanish narxi 629,000 won ekan. 64 GB, 256 GB esa 829,000 won. Bu iPad. iPad'ning narxi esa boshlanish narxi 32 GB, 449,000 hamda 128 GB, 579,000 wondan boshlanar ekan. Mana bu yerda esa iPad Mini. Eng kichik iPad'lardan biri. U 500,000 wondan boshlanar ekan. Xo'sh, hozir ko'rib chiqdik mahsulotlarni. Bu o'sha Apple mahsulotlari edi va ularning narxlari bilan ham tanishib chiqdik. Undan tashqari bu yerda mana ko'pgina turli xil boshqa mahsulotlar bor. Bular ham turli xil naushnik yoki kolonkalar, shu bilan birga zaryadniklar. Mana bu yerdagi zaryad beradigan mahsulot, u wireless charging, ya'ni hech qanday simsiz charge qilsangiz bo'ladi, telefoningizni zaryad qildirsangiz bo'ladi. Shunchaki telefonni mana bu yerga qo'yasiz, u avtomat tarzda zaryad olaveradi. Yoki bo'lmasa mana bu ham xuddi shundoq. Undan tashqari mana bu yerda turli xil naushniklar bor. Shu bilan birga mana iPhone case-lari. Zaryadchiklar, har xil dangle deydi nomi esimdan chiqdi. Xullas tushunaverasizlar. Har xil yana case-lar, AirPods'lar uchun case bular. Xo'sh, case-larning narxi biroz qimmatroq. Masalan, mana iPhone
11 ning keysini ko'rishingiz mumkin. 24 ming won ekan, ya'ni $12. Keys narxi uzr, $12 emas, $20 deganim. $20. Bundan tashqari shu bilan turli xil keyslar mavjud. iPadlar uchun, iPad Prolar uchun har xil keyslarni men topishingiz mumkin ekan do'kondan. Mana shu Apple mahsulotlarining narxlari edi. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Telefon narxlari Koreyada arzonroqmi yoki O'zbekistondami? Fikr va mulohazalaringizni video ostida bemalol qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Shu bilan birga siz nimalarni xohlaysiz? Ya'ni yana nimalar haqida ma'lumot olishni xohlaysiz? Koreya haqida nimalarni bilmoqchisiz? Shular haqida ham bemalol o'z fikrlaringizni qoldirib o'ting. Agar video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing, yoqmagan bo'lsa, dislike tugmasini ham bosishingiz mumkin. Hozircha esa keyingi videoda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling azizlar.